Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi. Esingizda bo'lsa, Iso alayhissalomning muborak onalari Maryam binti Imron haqida Ramazon mavzularimizda eslab o'tdik. Kanalimizda yangi bo'lganlar esa uni tinglab ko'rishlarini tavsiya qilamiz. Biz esa u zotning vafotlari paytida sodir bo'lgan bir go'zal va ta'sirli voqea haqida hikoya qilamiz. O'sha buyuk ayol o'lim farishtasi bilan bo'lgan so'nggi suhbat haqida eshitganmisiz? Keling, bugungi mavzuyimiz shu haqida bo'ladi. Maryam onamizni Alloh Qur'onda shunday ta'riflaydi. Farishtalar Maryamga: "Yo Maryam, albatta Alloh seni ayollar orasidan tanlab oldi va barcha gunohlardan pokladi hamda seni butun olamlarning ayollaridan afzal qildi. Yo Maryam, Parvardigoringga itoat qil va ruku, Allohga ibodat qiluvchilar bilan birga sajda va ruku, ya'ni ibodat qil" deganlarini eslang. Oli Imron surasi 42-43-oyatlar. Maryam onamiz iffat, ibodat va taqarrubda namunali ayol edi. Har bir musulmon qiz va ayol uchun ibrat namunasi bo'lgan muqaddas zot. Iso alayhissalom tug'ilib, Allohning izni bilan go'dak hollarida gapirganlaridan keyin Maryam onamizning sha'ni tiklandi. Lekin u zot hayotlarining oxirida ko'p vaqtlarini yolg'izlik, ibodat va Allohga suyanish bilan o'tkazganlar. Rasululloh alayhissalom u ayol tarixini aytarkan, erkaklar orasida kamolotga yetgan kishilar ko'p bo'lgan, ammo ayollar orasida sanoqlilar bu martabaga erishgan deya bir necha ayollarning ismlarini zikr qildilar. Mana shunday kamolotga yetgan ayollar orasida Maryam onaning ismi ham bor edi. Rivoyatlarda onamiz Maryam o'g'li Iso alayhissalom bilan tog'da yashardi. Tunlari qoyim, kunlari ro'zador holatda hayotini o'tkazardi. Onamizning tog'da bir uyi bo'lib, u zot o'sha yerda o'g'li Iso alayhissalom bilan ko'p birga qolardi. Kunlarning birida Iso alayhissalom biror yegulik olib kelish uchun tog'dan shaharga qarab tushib ketdi. O'g'lini tezroq qaytib kelishini tilagan onasi Maryam uni kuzatgancha o'zi yolg'iz uyda qoldi. Maryam onamiz namoz o'qib Allohga zikr aytib mehrobida o'tirar ekan, mana shu vaqtda uy eshigidan kishi suratida bir farishta kirib keldi. Onamiz Maryam u farishtaning haybatini va salobatini ko'rib seskanib, hushidan ketib qoldi. O'ziga kelgach esa farishta onamiz Maryamga qarab, tunlari qoyim, kunlari ro'zador bo'lgan Maryamga Allohning salomi bo'lsin dedi. Shunda Maryam onamiz farishtaga: "Alloh senga rahm qilgur, kimsan? Seni ko'rib tanlar seskandi, qalblar tebrandi, aqllar uchdi, ko'zlar nursizlashdi, yuzing haybatidan ranglar oqarib ketdi" dedi. Shunda farishta onamiz Maryamga: "Men go'daklarga go'dak deb rahm qilmaydigan, yoshlarni yosh deb bilmaydigan, qarilarni qari deb ikrom qilmaydigan, men lazzatlarni tugatuvchi, do'stlarni bir-biridan ayiruvchi, shahovatlar eshigini yopuvchi, omonlikni kesuvchi, men tanadagi ruhlarni sug'urib oluvchi, qasrlarni vayron qiluvchi, qabrlarni tikkalovchi, men birortasidan izn so'ramay keluvchi, gadoyga ham, podshohga ham bir xil muomala qiluvchi bo'lgan malakul maut, o'lim farishtasiman" dedi. Bu so'zlarni tinglagan Maryam onamizning ko'zlari namlanib, ziyorat uchun keldingmi yoki qabz uchunmi deb so'radi. Farishta unga: "Qabz uchun keldim, hozirlik ko'r" dedi. Shunda onamiz yig'ladi va: "Ey Allohning farishtasi, bilaman sen Xudoning amri bilan kelasan, ammo bir so'rovim bor. Menga ozgina muhlat ber va shoshilma. O'g'lim qaytib kelib olsin. U ko'zimning qorachig'i, qalbimning rayhoni, yuragim munchog'i, jigarimning bir bo'lagi bo'lgan Isodir." Shunda o'lim farishtasi: "Men ham Rohmanur Rohim bo'lgan Allohning bir quliman. Uning amri bilan shu yerdaman. U menga sening qadaming joyidan jilmay turib, joningni qabz qilishimni amr qilyapti" dedi. Uni eshitgan onamiz Maryam: "Unday bo'lsa Robbim amriga salom bo'lsin. Uning amri so'zsiz amalga oshajak. Men tayyorman" dedi. Azroil farishta onamizga yaqin keldi-da, uning jonini olib, pokiza ruhini Allohning rahmatiga qarab ko'tardi. Mana shu kuni o'g'li Iso alayhissalom kech qolib ketdi. Shom chog'ida qaytib kelib uyga kirdi. Kirsalar uyda onasi mehrobida yotardi. Onasiga Allohning amri kelganidan bexabar bo'lgan Iso alayhissalom onasini uxlayapti deb o'ylab past tovushda: "Onajonima, Allohning farzini ado qilib charchab uxlab qolibdilar-da" dedi-da, qo'lidagi narsalarni qo'yib namoz o'qishni boshladi. Namoz o'qib bo'lgach, o'zi bilan olib kelgan narsalarini bir-bir olib dasturxon to'shadi. Chunki onamiz Maryam ham, Iso alayhissalom ham ro'za edi. Onasi bilan birga iftor qilmoqchi bo'lib, sekin onasini oldiga bordi va past tovushda: "Onajon, sizga salom bo'lsin. Ro'zadorlar iftor qiladigan, obidlar Rahmonga ibodat qiladigan vaqt bo'ldi. Iftor qilaylik, uyg'oning" dedi. Onasi javob bermasdi. Shunda o'ziga o'zi: "Har bir uyquda lazzat bor. Onamning lazzatini buzmay" dedi, yana namozga kirishdi. Tun yarim bo'lib ketdi. Iso alayhissalom yana onasining boshiga kelib past tovushda: "Onajon, salom bo'lsin. Ro'zadorlar iftor qilib bo'ldi. Obidlar Rahmonga yuzlandi" dedi. Javob bermasdi. Yana o'ziga o'zi: "Onam tuni bilan namoz, kuni bilan ro'za yuradi. Ibodat mashaqqati uni charchatibdi shekilli" dedi-da, yana namoz boshlab oldi. Namozni tugatib bo'lgach, bomdod payti bo'lib ketdi. Iso alayhissalom ham onasini uyg'onishini kutib, hali ham og'zini ochmagandi. Uchinchi marta onasining boshiga keldi. Lablarini peshonasiga yaqin tutdi. Ko'zlarini ko'zlariga qadab: "Onajon, ro'zadorlar saharlik uchun hozirlanmoqda. Onajon, tun o'tib, sahar payti keldi. Meni qornida ko'tarib yurgan, yoshligimda tunlarini kunga ulagan, kunlarini tunga ulab bedor bo'lgan onam, onajon, tun tugab tong kirdi. Farz bo'lgan Robbingiz ibodati uchun uyg'oning" dedi past tovush bilan. Mana shu payt samo farishtalari ham yig'lab yubordi. Alloh ularga: "Ey farishtalar, sizlarni nima yig'latyapti?" deb so'radi. Shunda maloikalar: "Sening ikki bandang va sayyidimiz holatini ko'rib yig'layapmiz. U hali ham xabar topmadi" deyishdi. Shunda Alloh azza va jalla vahiy qilib: "Ey Iso, yuzingni onang yuzidan ko'tar, uning ruhi Robbisining huzuriga yetib keldi" dedi. Buni eshitgan payg'ambar Iso alayhissalom: "Vo hasratim, vo vahshatim, vo g'urbatim, meni yolg'iz qoldirgan onam, endi meni kim Rohman ibodatiga undaydi? Endi kim meni bu qayg'udan qutulishim uchun malham bo'ladi?" deya qattiq yig'lab yubordi. Shunda Alloh taolo Iso alayhissalomga yana vahiy qilib: "Ey Iso, ey Ruhulloh, Robbing sen uchun kifoya emasmi? Bir ayol Robbingdan yaxshi bo'ladimi?" dedi. Shunda Iso alayhissalom: "Yo'q, yo'q, yo Parvardigoro, sening jaloling va yuzing, azamating va qudrating barcha narsadan afzaldir" deya sabr qildi va qazoyi qadariga taslim bo'ldi. Iso alayhissalom onasini dafn qildilar. U zot ko'z yoshlarini to'karkan shunday dedi: "Ey onam, sizni dunyodan ketkazgan zotga suyandim. Biz ham uning huzuriga qaytamiz." Maryam ona muqaddas zaminda, Baytul Maqdis yaqinida dafn qilinganligi haqida rivoyat bor. Ba'zi rivoyatlarda u zotning qabri Quddus shahri yaqinida deyiladi. Maryam onamizning hayotlari, iffatlari va Allohga bo'lgan muhabbatlari biz uchun ulug' saboqdir. U zot vafot paytida ham Iso alayhissalomni kutdilar. Shu orqali ona farzand muhabbati, Allohga suyangan holda jon topshirish qanday bo'lishini ko'rsatdilar. Bu rivoyatni Imom Tabariy, Ibn Kasir, Imom Suyutiylar eslab, bu qissa garchi Isroiliyot manbalaridan olingan bo'lsa-da, ibrat uchun keltirish joizdir deydilar. Yana Alloh biluvchidir. Xulosa shuki, Allohning valisi bo'lgan Maryam onadek zotni ham Malakul Maut ayab o'tirmadi. Payg'ambar bo'lgan o'g'li Iso alayhissalom ham onasini qutqara olmadi. O'g'illar, hoy o'g'illar, onaning ishqida mast bo'ling. Ertaga ularning hidini ham topa olmaysizlar. Ota va onangiz ikki yelkangizga qo'nib turgan kabutarlardir. Ular uzoq turmaydi. Tezda uchib ketadi. Keyin kech bo'ladi. Biz bilan qoling, rolikni yaqinlar bilan ulashib qo'ying.